butun dunyoda o'ziga mos raqib topolmayotgan Barsa bo'ladi. Ey uka, Real o'tin chopyapti ekanmi? Kartochka sotyapti ekanmi? Sal o'zing kelib ol, o'yat yurda, ikki og'iz gapim bor senga. Ochkolar bo'yicha doim birinchida turadigan Barsa bo'ladi. 4 kuncha turgan Barsa bo'ladi. Real kelib, o'yda turib deb pastiga tushirib qo'ygan ham Real bo'ladi. 90 minut ichida eng ko'p gol uradigan Barsa bo'ladi. Bizga 90 minut kerak emas. Sudi 2 minut qo'shib bersa 3 ta 4 urib oladigan Real bo'ladi. Bizning murabbiyimiz taktikalar qiladi, harakatlar qiladi, keyin bizda g'alaba bo'ladi. Bizi trenerimiz 300 so'mga zvachka oladi, shuni tiltay soladi, qoshni bitta ko'taradi, xohlagancha g'alaba qiladi. Monishapyapsiz. O'zini komandasiga sodiq Barsani muxlislari bo'ladi. Ikki choshib vermadingmi? Butun glob sizlarni biladi. Bavariya bilan o'ynadi, ularga o'tib oldinglar. Liverpool bilan o'ynadi, Liverpoolga o'tib oldinglar. City bilan o'ynadi, Cityga o'tib oldinglar. Faqat o'zini komandasi yutkizib qo'ysa ham sodiq qoladigan Realning muxlislari bo'ladi. Eng ko'p komment yozadigan Barsani muxlislari bo'ladi. Like bosadigan ham, komment yozadigan ham, yaqinlariga jo'natadigan Realning muxlislari bo'ladi. Sizlarga bo'ladi, uka. Sekin o'ynab o'ynaringlar.